Salom do'stlar. Sizlar bilan Alex Projigarlar yo'q ketdi deb o'ylamanglar do'stlar. Men o'yinga qaytaman. Voy, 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 voy. Do'stlar, kecha turib qarasam, uyimni oldiga kimdir bunaqa narsalar qurib ketibdi. Qani bu uyni tekshirib ko'raylikchi, kim qurgan ekan? O'zga sayyoraliklarmikan? Bilib bo'lmaydi, qani. Let's go, tekshirib ko'raylikchi do'stlar. Voy, zombi kelyapti. Xo'p, zombi bilan urushamiz. Choq, choq, choq. Voy, o'ldirib qo'ydi. Voy do'stlar, o'ldirib qo'ydi. O'zi ham o'ldi. Xo'p, demak buni olamiz. Va buni ham olamiz. Voy, shuncha narsam. Do'stlar, tushirib yubordi shuncha narsamni. Xavotir olmaymiz, qaytadan olamiz bu narsalarni. Olamiz, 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 olamiz. Voy, kiyimlarimgacha tushirib yubordi ahmoq. Xo'p, bularni ham olamiz, olamiz. Qochay yo'ldan. Sigir. Kiyimlarimni birinchi navbatda kirib olamiz. Cho'q, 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 cho'q. Xo'p, demak, bu yerda yozuvlar bor. Oxirida, oxirida, xo'p. Kallani ishlat. Xo'p, bo'lar kalla ishlanadi. Salom Alex Pro. Oxirida, oxirida deb yozib qo'yibdi. Mana kiramiz. Xo'p, voy, voy, ichkaridagilar kimlar? Voy dod! Yo'q! Voy! Voy, nima qilding? Voy, shuncha joy. Endi bu yog'ini yopib chiqish kerak do'stlar. Bu yog'ini yopib chiqamiz. Hop, agar yana menda shunaqa bo'lsa bor ekan, shuning uchun bu yoqlarni yopib chiqamiz do'stlar. Yana do'stlar, mening niyatim oyni oxirigacha 100 ta bo'lish do'stlar, iltimos 100 ta bo'laylik, obuna bo'linglar. Meni tomosha qilib ko'rayotganlar, obuna bo'lib ko'rayotganlar 20%, obuna bo'lmay kuzatayotganlar 80% deganlar, iltimos obuna bo'lib kuzatinglar. Menga ham biror yordam qilinglar do'stlar. Iltimos, sizlar uchun video kontent olyapmiz do'stlar. Xo'sh, bu yerda nima qilish kerak ekan? Voy, zombi. Zombi har qayerda paydo bo'lardi. Yo'qol, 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 yo'qol. Yo'qol. Yo'qol, yo'qol. O'ldi. Bularda nima qilar ekan? Buni ham ichidan topamanmi? Xo'p, qidiramiz. Ha, topdim. Men topolmaymanmi? Kim aytdi? Qayerga yashirding? To'g'ri yashirsang bo'lmaydimi? Xo'p, qidiramiz. Yana bitta gap. Artefaktni gapini eshitdinglar do'stlar. Qishloq rolini o'zim o'ynayman dedi. Lekin Arte hazilkashda qishloq rolini o'zi o'ynamaydi. Aldadi artistlarni, qishloq rolini men o'ynardim, men. Qishloq rolini men o'ynardim, lekin Arte aldagan. Shuning uchun ko'ksingiz cho'ktirmang. Hali qishloq bilan bo'ladigan videolar Arte ikkalam hali ko'p chiqaramiz do'stlar. Shuning uchun hali yuzimni sizlarga ko'rsata olmayman do'stlar, xafa bo'lmaysizlar. Yuzimni inshaalloh 100 ta bo'lgandan keyin yuzim qandayligini sizlarga ko'rsataman. Bos, bos. Hozir bos, bos deyapti. Nima bu? G'olibga sovg'a emish. O, g'olib bo'lsam sovg'a berishar ekan. Qo'y. O, aslahalar berishdi hali bizga. Aslahalarim bor. Qani bosaylikchi. Voy! Voy! Nima qilyapti bular? Voy! O'z sol qo'yandi. Voy, voy, o'tadi meni, o'tadi. Nima ekan bu? Yondirmoqchi bu yerni. Menga qarab turibdi. Voy! Shuningdek do'stlar, g'olib bo'ldik. Shuning uchun menga obuna bo'linglar. 100 ga bo'lishimiz kerak. Hali inshaalloh 100 ga ham bo'lamiz. 100 ta bo'laylik do'stlar, iltimos. Obuna bo'lib kuzatinglar do'stlar. Sizlar bilan Ali Projigarlar, videomiz shu bilan tamom. G'olibga sovg'a. O, tent berdi. Молодец, tent berdi. Endi tentda kim ko'rgan bo'lsa ham qiyin bo'ldi. O'zi lekin qurganlar. O'ziga sayraymisizlar, kimsizlar bilmadim-u. Voy! Voy dod. Voy! Kim ko'rgan bo'lsa ham uzr so'rayman. Voy, voy! Voy dod, voy dod, voy dod. Olov o'tyapti haligi. Menga olov o'tyapti. Voy. Endi bu yerdan tushish bu hali, voy. Tushamiz. Birinchi navbatda buni olamiz. Tushayotganda, voy! Shuncha narsam, do'stlar. Shuningdek, mana otyapti, olov o'tyapti. Voy, qoch, qoch, qoch. Qoch, olishim kerak tez, tez. Voy, voy, yana olov o'tyapti. Olov o'tmay tur, iltimos, odam. Voy, olov o'tyapti bu menga. Olov o'taverma. Seni yo'q qilaman. Yaramas. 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 Ahmoq, seni yo'q qilaman men. Yo'qol, o'zingnikini o'zingga yuboraman hozir. Kelgin bu yerga. Voy! Ahmoq! Meni yondirmoqchi, do'stlar, bu. Obuna bo'linglar, sizlar bilan Alif Pro bo'ldi, jigarlar. Ay, jigarlar, sizlar bilan Alif Pro bo'ldi, jigarlar, obuna bo'linglar. Obuna bo'lib kuzatinglar, kommentariyaga yana shartlarni yozib qoldiringlar, biz shartlarni bajarib boramiz. Yilning oxirigacha hozir 100 ta bo'lsak, jonli efirda yuzimni ko'rsataman. Ag'a, men qishloqlarda o'ynagan yuzimni ko'rsataman. Qani, obuna bo'linglar, do'stlar. Eshitgan bo'lsanglar, obuna bo'linglar, do'stlar. Qani, let's go.